Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mashg'ulotimiz mavzusi yuvinish jo'mragi. Yuvinish jo'mraklari. Yuvinish jo'mraklarini buni turlari ko'p. Hozir men sizlarga o'chirib, buralib yopiladigani, bunda ko'tarib yopiladigan turlari. Yuvinish jo'mraklari buni turlari ko'p bo'ladi. Hozir klassikki bular endi, rangli. Rangli metallardan tashkil topgan suv jo'mragimiz. Bunisi zanglamaydigan metaldan tashkil topgan suv jo'mragimiz. Bu suv jo'mragimiz ham zanglamal metaldan tashkil topgan suv jo'mragimiz. Bularni suv jo'mraklarda qo'yiladiganda buni metrlab joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Yuvinish xonasini ichiga qo'yiladigan suv jo'mragimizni mana ko'rib turibsizlar, tepadan bu odamni boshi tegib qolmaslik maqsadida 2 metrdan ziyod qilinadi. Agar 2 metrdan past qiladigan bo'lsak, bosh tegib qolish ehtimoli bor bo'ladi. Buni razmerga qarab joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Mana buni qismlarga ajratib olamiz. Qismlarga ajratilganda mana hozir orasi qancha qochish kerak? 38 santimetr. Bu 38 santimetr. Endi buni orasiga kirib bemalol sentrda olganimizda 38 santimetr bo'lishi kerak. O'shanda odam bemalol ichiga kirib aylanib cho'mila oladi. Agar biz buni kamaytiradigan bo'lsak ham suv yetmay qolishi mumkin. Agar biz mana suv jo'mragimizni ikkinchi xili, bu vannaga qo'yiladigan suv jo'mragimiz, vannaga bunda ham xuddi suv jo'mragimizni qanaqa qo'yilishini men hozir mana ko'rsatib o'tgan, vannaga qotirib, devorga qotirgan holda shlanka yordamida foydalangan suv jo'mragimizdan bittasi bu. Bu suv jo'mragimiz hech qachon bu tepaga pastga egilmaydi, faqat burilishi mumkin yonga, chapga, o'ngga. Agar bundan foydalanadigan bo'lsak, buni har xil tomonga egib, bukib cho'zishimiz mumkin bo'ladi. Buni bemalol foydalanganda har xil tomonga ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Yuvinish xonachamizda buni chapga, o'ngga burishimiz mumkin bo'ladi. Sharik yordamida buni xohlagan tomonimizga yo'naltirishimiz mumkin bo'ladi. Bu buning ham har xili bor. Kattasi, maydasi, o'rtachasi. Amaliyotda tuzilishini hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Yuvinish xonamizni jo'mragini yig'ishni boshlaymiz. Yig'ishni boshlaganda birinchi navbatda biz suv jo'mragini olib, unga uchtalik, ya'ni buni qotirib olishimiz kerak bo'ladi. Bunga rezinani qo'ygan holda yig'ib olishimiz kerak bo'ladi. Buni qo'l yordamida qotirishimiz kerak. Agar mahkam siqadigan bo'lsak, sinib ketish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Xo'p, bu tomonni yig'ib oldik. Buni keyingi qismini yig'ib olamiz. Mana bu qismimizni ham yig'ib oldik. Endi shlanka qismini ham qotirib olishimiz kerak bo'ladi. Shlanka qismini qotirib olishda mana buning ham rezinasini qo'ygan holda qotirib olishimiz kerak. Usti metal bo'lgani bilan ichi rezina shlankadan iborat. Bu qayriluvchan, bukuvchan, cho'ziluvchan xususiyatga ega. Buni ham rezina qo'ygan holda buni qotirib olamiz ruchkamizni. Buni qotirib oldik. Endi
devorga qotiruvchi qismini ham o'rnatib olamiz. Bu qoplamasi devorga o'rnatganda teshiklarni bekituvchi vazifasini bajaradi. Mana suv jo'mragimizni ham yig'ib oldik, ishlatishga tayyor.